Ketti kolumga. Aka, ovozim bitta eshitib ko'ring-a, aka, men avrasa qiziqman qo'shiq aytishga. 1 2 3 Do'stim bo'lsa yo'q, unaqa emas aka. Oshnam bor gitara chalib beradigan. Mayli chaqirsan, havaskor qiziqar. Ilyos, hurmatga qarab ol. Onu do'st qo'shig'ini aytinglar, bitta chalib ber oshna, do'st qo'shig'ini. Ha, tanimayman. Oldi. Moddaga beraman Ilyos. Qassa shunaqa narsa yuchat, as kelib. Dostum bolsan chetda turma, kulfatda yuzingni burma, o'zingni boylikka urma. Dostum bolsan chop bursa dushmanlar, kelmasidan dushmanlar, qo'lingga tutay jonlar. Dostum bolsan qizlarga uchib ketmagin, uchib ketmagin, qizlarga uchib ketmagin. Ama semiz bu sen kapış çoğla yakın. Semiz değil mi lan ki cahil. Tumasın. Ayy. Bir zor akken o ağzı. Yok kodda ya birisi. Ara işte kodda kaçırsın mahalle sabun ile. Anayı bilemin ya.